Do'stlar, Andijon mashina bozoriga Farg'onaga borib ham yetib keldik. Xudo xolasa, mug'ani ranglilardan oldik, xudo xolasa. I mana yetta variantga beriladigan yo'llari ham bor. 2024 akalar yangi damasda Andijon mashina bozorini. Xo'p, yo'q, menga 24 oqini mana shu tayyordan olardim. Agar iloji bo'lsa ko'rsatdiganlarga mana 2024 dollarsa 1 so'm rasvoti yo'q. Qardoshlar, mana sallovlarni bitta ko'ring. Voy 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 voy. Akalar, Namangan mashina bozori bilan Andijonni solishtiruv. Jinja qurtlardan bir oy davomida bezarar qutulmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar. Jinjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Sankt-Peterburgda Sydney Площадь, Садовый 32. Naliçida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 32 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Bo'lasizlar. Avtomobilimizda ko'jallash materialidan polni chixol, eshigini yoni, stoyka tomlari ham ko'jinli qilingan. Bundan tellatmaydi aka materiali va yozib. Ha, o'rtasi materiallikda, to'g'rimi? Mana aka. Damkratlari bor. Xo'sh, undan tashqari polilar qilingan, center zamoy, pulti bilan va 386 km yurgan. Ha, bo'laradi bu. Qani pult? Mana sumkalari bo'lgan yuzlar. Mana akalar gap yo'q, arzon sumkadan emas aka. Avtomobilimizda 4 ta xo'p, 13 diska balon holatlari ham yangi holatida. Xo'sh, yaxshi. Mana akalar. Bo'lmasa sumka. Ye gap yo'q akalar. Bu pultni ko'rgandan keyin damazligini ham bilib bo'lmaydi. Zavodskoy kuydirilgan tonirovkalari va ushbu damazimizni ortadan ko'rinishi mana ik gazlari bilan. Nima deyapti? Mana akalar. Xudo xolasa mana shu holatda hammamizga nasib qilsin shunaqalarni. Aka narxini qancha so'rayapsiz? Endi ja bu so'raydigan joy yo'q ekan, chunki yangi naborot qilinibdi pluslari. Xalq mazaxsi 9200 ga beramiz aka. 9200 ga bo'ladiganimi? Naqqa beramiz. Naq pulga 9200 ga bank barter variant bo'lsa kelishamiz. Kelishaveramiz. Variantga puli borga beriladi. O'zimizning nomimizda generalni da yira oradi. Voy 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 voy, akalar nima deyapti? Endi nima deyapti? 2 vat 3 vat dakot kvensiya ham qo'yirlar oradi aka. Yashay, telefon nomeringiz. 94lik. Aha. 791. Hop. 1100. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olinglar. Akalar, yangi nolubkani 8500 ga olgan yaxshimi yo tayyor holatda pultlari bilan 9200 dollarga olgan yaxshimi? Kommentariyadan fikringizni qoldiring, aka bozoringizni bersin. Biz imkon qadar davom etib ketaveramiz yillarning har-xillaridan. Hali ham like bosmagan bo'lsangiz bosib qo'yinglar. Endi bunisiga keldik mana. Qardoshlar, Andijon mashina bozoridan bir ranglilardan ham ko'raylik deganlarga Son Kindi Blue rangida 2024 yil bir haftalik deyapti. Bir hafta o'tib turib chiqqaniga mashinani mana xolasa nomerlarga qadab qo'yilgan zavodskoy tonirovkali style variantda. Xo'sh, changlarini qarang, bir haftada akalar. E, mana salonni ham holati, probegimiz 669 km yurgan, servis daftar, kitobcha, e, mana tomlarini. Voy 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 akalar, bizga ham nasib qilsin yangilarida. Xudo xolasa. Xo'p, nomer qadaldi xolosmi, boshqa hech bola yo'qmi? Yo'q. Mo, changini qarang. Voy voy voy. Gap yo'q. Aka, endi unaqada buni ja so'raydigan joyi yo'q ekan. Buni narxini qancha so'rayapsiz? Buni bo'ladigani 8200 ga beramiz. Bo'ladiganimi? Kami ham yo'qmi? Yo'q. Variant barter bank bor hamas. Variant ham bo'laveradi. Qancha bilan oldingda? 5000 bilan. Akalar, bir 5000ingiz bo'lsa oldindan variant imkoniyatlari bor, lekin bo'ladigan narxi aka 8200 dollarga beramiz deyapti. Balki menda ustida balkin bir 100 ta avaq bo'lar, lekin 82 oxiri deyapti. Faqat naqd pul, bank, barter variant bor. Telefon nomeringiz 99lik 806-13. Raqamiga aloqaga chiqinglar va omadli bo'lsin deb aytib qo'yishingizdan chiqmasin. Changini qarang, qo'limga o'tirganini. Mana akalar. Qutoqlar, navbatdagi damazdi. Xo'p, holatlarini ko'ringlar. 2019 yil bo'lyapti va bitta mana shu tomon. Xo'p, o'ng tomonda kapalagida kraskasi bor ekan. Avtomobilimizda 4 ta 13 diska balon holatlari ham yangi holatda turibdi. Xo'p, va mana salonlarini ham bitta ko'ring, apshukalari bilan. Buni qarang. Bu mana aytgan ham akalar, dababkasini ham yopishtirib qo'yishdi mana rezinkasini. Undan tashqari 184 ming yurgan, 2019 sedinalar chixol, tomlariga dur polni ko'jinli bo'lgan. Mana polilarni ham holati. Faqat oladi-yu minadi aka. Tonirovkalari bo'lgan, orqa tomon polnisida temir metani va ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinishi. 2019 yil 180 ming yurgan.
kraskasi bitta o'ng tomon kapalakda bo'lyapti, qolgan joyi toza. Mana pollari shunki. Ini bagajlarni mana sostenasi. Endi buni narxi qiziq. Aka mashinani motor moskovkalari qanaqa ekan? Zo'r. Motor moskovkalari jim, minib ko'rib tekshirib olaveradi. Narxchi? 7000 ozgina ish beradi. 7000 dollar ozgina ekan bor, 2019. Faqat naqdmi? Yo variant barter bank. Bank. Bank kelishaveramiz, aka. Barter ham bor. Xo'p, telefon nomer. 99. 99li 901 83 13 aka, ushbu raqamlarga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Mana mash kapalakda kraskasi bordi, stokasi ham pechatida turibdi. Naqd pul, barter, bank imkoniyatlari bor. Qardoshlar, navbatdagi damamizni ko'ring. Voy. Akada sizning kanalingizda bunaqa naqd 15 dan chiqmaydi deyapti. 2015-yil navbatdagi damamizmiz. Kraskasi qanaqa? Mana shu kapalak bilan mana shu eshikda bor. Mana shu kapalak bilan mana shu eshikda bor. Hop, qolgan joyichi. Mos korobkalari ham jim. Motorda lekin ozor rasvoti bor gap. Aka, borini aytayotganingizga rahmat sizga. Aha. Mana akalar, a siz bugun shunday holatda dehqondan oldingiz. A, donasi 1-200 foydasini bersa, dirsuraverasiz. Cho'zib o'tirmaysiz. Qardonlar, 2015 super variant 478 000 yurgan. Xo'p, kraskasi kapalakda, mo eshiklar deyilyapti. To'rtta 12 balon, temir metani. Qolgan joyini, asha aytilgan joydan boshqa joyini tekshirtirib olaverasiz deyapti. Mana yonidan ko'rinishi. Mana kela, stoplar original holatda. I poli polni shumkamikan? Poli shumka, kalonkaga kabellar olib kelingan. Xo'p, motorda ozroq rasvoti bor deyapsiz. Lekin korobka moslari yaxshi ekan. Narxi qancha? 5300 kam. 2015 5300 dollar kamniqi berasiz. Xo'p, sotmaganingiz bo'lsa ayta olmaysizmi? 500 ni o'tib berasizmi dedi. Ha, o'tib bermaysizmi? Kelishamiz. Naqd bo'lsa. Xo'p, telefon nomeringiz. 90 210 52 22. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. Xo'p. Kelishaveramiz. Variant keyin. Gapi. 5300 dollar kam bor, 2015 3000 puli borga variant ham imkoniyatlari bor. Naqd ishtirsa neman desiz, xudo olsa 5 ga ozroq yo'l qo'yib berishim mumkin deyapti. Lekin kraskasi bilan motorda aybi rasvoti bor ekan. Balkim ko'l savat bilan ish bitar, 1.5 million bilan. Balkim 3.5 millionga tushar. Endi bag'i 5 ana, lekin narxi ham yomon emas. Qiziq akalarimiz jo'natib ko'rasizlar. Xo'sa, sizdan so'rash ham shart emas, gap yo'q akalar, mun qarang. Navbatdagi damamizimiz 2009 ekan. Issiqda akamiz ham uka mendan gap so'z so'rama, mana shu yerga yozilgan o'qib aytaver deyapti. Lekin bag'i so'rab qo'yaman-da, mana. Mana kraskasi. Ana. Mana shu tomonda kapalakda kraskasi bor. 2009-yil, motor rasxoti yo'q. U udar kaltak yo'q deb qo'yibdi. Kraska petno mos ovozi yo'q deyilgan yana. Yaxshi. Xo'p, nomerini yozibdi, narxini o'chirib qo'yibdi. Avtomobilda 4-13 diska balon, sostenalari yaxshi holatda va 2009-yilda 5 tali korobka super variantdagi variantlaridan stoykalari polni kojinli bo'lgan, stidinada chexol. Xo'p, va 580 000 probek. Mana. Polik doholasa bo'lgan. Kraskalarni tekshirtirib olaveramiz. Kraskasini tekshirtirib olmasa men ham sotmayman deyapti. Akalar, imkon qadar tekshirtirib, mana undan keyin gaplashsangiz bo'laveradi. Orqada ikkita tumanka. Aka uzra. Mana ortidan yondan ko'rinish. Podnoshka, dvorni. Xo'p, va mana taraqlarning holati. Polini ham ko'rishlaring mumkin, gap yo'q. Chizig'i ham. Aha. Bir bagajlar. Aka aytdim, aytdi. Mana aytdim, ham ko'rib qo'yishlaring mumkin. Endi boy aka Mustov ozi yo'q deyas, motorda rasvot yo'q ekan. Korobka qanaqa? Korobka ham yaxshi. Narxchi? Narx 46. 4600 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Yo, variant barter bank. Bank. Bank bo'laveradi. Bank bir 30 million, 35 million beraveradi bunga. Qolganini qo'ssa ish bitadi. Sotmaganingiz bor, yo'raga. Sotmaganmi? Sir bo'lmasa, bir beradigan qilib ayting. 4150. 4150 ga bermadingizmi? 100 ga. Ha, 4150 sotmayapsiz. Naqdmi ularki? Xo'p, telefon nomeringiz. 33li 919 44 81. Raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolgan nozlarni kelishasizlar akalar. Men sizlarga aytdim, bankdan ham qancha pul chiqishini. 35 million atrofida pul chiqadi. Xo'p,
$4,100 bermayapti. Ya'ni $4,200 atrofida berishi mumkin. Aytilgan raqamiga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumot o'zingizga aytilganidek, damas so'ylar ammo butun ekan. Yo'q, qadnonlar. Aytaman, antivarlardan taqdim etaman. Navbatdagi damasni ko'ring. Maloshni rangda 2007-yil kraskasini toza deyapti. Mana buni qarang. Mana qarang. Oldi laboy ham 2007 sifravoyda. O'sh. Sapachoyda petnosi bor, ha? Akalar, avtomobil salonlarini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Aka, buni yurgani 179 mingmi shunda? 179, ha. Originali. Originali. Xo'sh, undan tashqari akalar, 2009-yilgacha 5 tali, 4 tali korobka bo'lgan bo'lsa, bu 5 tali super variantda Andijon mashina bozorida turibdi. Mana akalar, tomlari ham mebelni ko'shinlikni qilingan, sidinalari chixol va o'sha qapaytda qo'yilgan kaseta magnitofon. Kira qilinmagan mashina. Mashina umuman kira qilinmagan, aka. Mana paroylarni, sostenasini qarang. 2007. Xo'p. Yaxshi o'zi yo'q, lekin aka, mana des. Mana akalar. Salonlarni polni bitta yengil ko'rsatib o'tib ketaveramiz va avtomobilimizda temir metan krilolarning orasi 4-12 shiroq yumshoq bilan sostenasi o'rtacha desam bo'ladigan holat va mana ortidan ko'rinishi zaparapkada ham orqada. Mana akalar, podnoshka, oyna artadigan dvornik 2007-yil. Ikkita detalda petnochasi bor xolos. Qolgan joyi toza. Orqasini ochalimmiz ekanda. Bo'ldi aka, shuni orqasini ham bitta ko'rib o'tib ketay. Mana akalar, tochkalarni ko'ryapsizmi? 2007 ezilmagani kerak degan akalarimizni jo'natib qo'yasizlar mana shu mashinani. Xo'p. Shoshilmang aka, shoshilmasdan sekin ochaveraman. Gap yo'q. Mana akalar, podnoshka, dvornik 2007 super bo'lyapti shunda. Menga mana mashinalarni ko'rsatib qo'yishim kerak, mana shu taraqlarini, germetikasini. Mana bu tomonini, mashinaning old orqalari butun, bagajniklarini sostenasi. Xo'p, i polini ham holati mana. Aka, mashinaning motori, mosi, korobkasi qanaqa? Motori yaxshi. Aha. Mos korobkalari ham yaxshi, o'rta. Xo'p, mosam jimmi aka? Mosam o'rta desam bo'ladi. Sal anaqasi bor, ata yaxshi motor. Xo'p, narxisi buni. 5000 deyapti, jinda tushamiz. 2007 5000 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank. Iloji bo'lsa naqd bo'lgani yaxshi. Aka, bugun sotmaganingiz ham bordir. Endi bir sir bo'lmasa. 4300 sotmadim. Naqdga bermaysizmi? Xo'p, telefon nomeringiz. Sizga nadir. 93-lik. 93-lik. 441. 441. 69. 69. 15. 15 raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasa. Yana bitta narsamiz bor akalar. Mana shu Andijon teritoriyadan bo'ladigan bo'lsalaring, aka, sizda kvartira bor ekan. Arendaga beraman deyotdingiz ozgimgadir. Shu qayerda, qanchadan berasiz? Yangi Andijonda bor. Xo'p. 2 xonali. 2 xonali. Nechinchi etajda? 6-chida. 6-chi etajda. Xo'p. Oyiga qanchadan? Ha, 100 ga berib yuboramiz. 100 ga, oyiga 100 dollardan, ha aka. Xo'p. Ha, berib yuboramiz 100 dollarga oyiga. Telefon nomeringiz. Ha, asl nomerga aniq qilinaveradi. Aytib qo'ying yana. 91-li 480 44 48. Raqamiga aloqaga chiqinglar, mana Andijondan akalar, arendaga kvartira o'tarayotganlar bo'lsa, 2 xonali ekan, oyiga 100 dollardan deyapti. Endi aqini davolasa ash holatda bitadi deyapti. Telefon qilinglar, balki mashinaga, lekin kvartira o'tarayotganligini jo'natib yuborasizlar. Deymiz buni. Qatti kaltagi yo'q, old orqalardan. 2009-yil, navbatdagida emas. U yer bu yerlarda, lekin kraskasi bor-u, strashni kaltagi yo'q, deyapti. Avtomobilimiz old murdalari ko'janlik bo'lgan. 2 oy bo'pti, motor noldan qilib qo'yilganmi? Motor noldan qilingan. Mana akalar. Avtomobilimizni ko'ringlar-chi, o'ho. Korobkalari ham yaxshi. Avtomobilimiz poligi, sidinalarida chixoli. Ey tarbiyasi. 402 ming yurgan 5 tali korobka. 80 bilan 90 da Musa ovozi bor ozroq, ha? 4-12 shiroq yumshoq balon va ushbu damazimizni mana ortidan ko'rish. Voy, orqada o'zi ham yopishtirilmagan narsa qolmayapti. Gap yo'q. Mana delfin, melifin, chorni akula, chorni delfin deganda. Xo'p. Mana akalar, pollari bekitilgan ekan, ha? 2009-yil ekan bu. Xo'p, orqada ham kraskalari bor, ammo lekin dangalni aytaverish kerak. Endi buni narxi qiziq. Ha? Narxini qancha deyapti endi buni? Aka, narxi qancha buni? 4000 dan tushib beraman. 4000 dollar kam bor, 2009-yil.
Faqat naqdmi yo variant barter bank? Bankga bo'laveradi. Bankga bo'laveradi. Barterga ham bo'laveradi. Barter ham kirishaveramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 94-661-6190. Raqamlariga aloqaga chiqinglar, qolganini o'zlarini kirishaverasizlar. Bank 1.35 million beramanmi unga? Beradi, 35 million beradi. 1.500 000 atrofida puli bo'lsa bo'ldi ekanda. Mana kela, 1000 dollarga damas. 2009-yil yana. Kelasizlar, nima masalan shu. Navbatdagi damasni ham bitta ko'rib qo'yinglar. 2017-yil. Ha, kela, mana. Holatlarini ko'ringlarchi. Andijon mashina bozorida imkon qadar qo'ldan kelgancha sizlarga taqdim etyapman. Xo'sh, mana salonning ham holati. 2017. Xo'p, torpedayu salonlarni polnosda ko'rinish qazdorlar. Mana sidinalari, polilar yangi qilinibdi. Ammo-lekin endi kraskasi bor. Nech foizda aka buni kraskasi? 30%. Atrofida kraskasi bor. 4-tonnish diska bo'lgan Nexia diska. Balonlarning sostenasi yaxshi. Va mana ortidan ham ko'rinishi 2017-yil dedi buni. Mana orqadan holati. Xo'p. Bunda xolasi arzonlari shular. Aha. Yashang aka, yashang. Mana pollarning ham holati 2017. Aka, mashinani motor moskorobkasi qanaqa? Tiniq, go'zal. Motori ochilmagan, mosta dovush yo'q. Motor ochilmagan. Gap yo'q. Go'zal, ideal holat. Minib ko'rib tekshirib olaveradi. Tekshirib olaveradi. Narxchi. Narxi endi nima deymiz endi? Aka, bir yopishtirib, endi bir beradigan qilib aytingki. Yaqin qilib aytaman. Raskasi 30% bor ekan. 5600 ozgina tushirib beraman. O'tib beraman. 5600 dollar ozgina kam bor. 2017. Faqat naqdmi? 2000 bo'lsa bank ham qilib bera olaman. Kelisha olaman. Chiqaveradi. Nomiga o'tkazib berasiz. Nomiga o'tkazib beraman. Mashina o'zimning nomimda. Xo'p, telefon nomer. 50. Aha. 010. Xo'p. 11. 83. Raqamiga aloqaga chiqinglar. 50 lik bu 100 yil qarzdorlar. Yana qaysiga? 10 gacha ham deng endi. Bo'pti, 10 ga davr. Akalar, 8 dagacha telefon qilmasdan 10 dan keyin telefon qilishni boshlash qolmasin. Mana akalar, holatlariga bitta bahosini berasizlar. Gap yo'q. 48 soatda sotishimiz kerak. Yaxshi ekan, borizga shukr. Qarzdorlar, navbatdagisi, xo'p, 24 soatlik deb bemalol telefon qilishaveradi. O'zi nechchi buni yili? 16. 2016. Kraskasi. Boring, bu ham 30% bor. Akalar, buni ham boringki, bir 30% atrofida kraskasi bor. 2016-yil va avtomobilimiz mana salonlarni ham bitta ko'rsatib qo'yib. 88 ming xolvolib yurgani. Yo'q, gap yo'q. Nima bu 30% kraskasi 88 ming yurgan? Bu yoq qotib behiga shilgan ekan, bu yoq qotib behiga shilgan. Mana bunday ko'rasiz, mana aka. Chaqqa chuqolar ko'ryapsizmi, tamom. Aka, ustasiga tekshirtirib olaveradi-a. Tekshirib, mana chaqilarni ko'ring, mana qarang. Gülü-gülüde, çaki-çakide turut. Oldu da kiraz gelmiyor, hiç demiyor. Yaşın yaşın, boruz gülü. Bu oldu. 2016 yıl, oldu da saçlı, son saçlı labo ile koyuldu. Motor moskorupka sıkanaka. Ama yok, tanık. Motor moskorupkaları hem tanık. Narkçı. Narkını, onun 5 yarından cidde çüşü biramız. Az yine köp var. 5500 hem demeyemiz. Ha. 5400 hem demeyiz. Ha. 5000 hem demeyiz. Yo, unda yumlashdimi demay qo'y oraylar. Gapiyor, gapiyor. Xo'p, xudo xolasa bank ham bo'ladimi? Hamma yo'q chiqadi. Bank, variant. Variant ham beraveradi. Ishigida yahmiy qo'ygan tovuq, xo'roz. Hay gapiyor. Yahmiy qo'ygan bo'zaylar ham bartir qilib olaramiz. Gapiyor, borizga shu. Telefon nomer 91-481-54-94. Gapiyor, mana qaranglar, akalar, uyda borki narsangiz bilan bartir qilib qolganini kelishaveramiz deyapti. Variant imkoniyatlari bor va naqd pulga sotilaveradi. 2016-yil. Telefon nomerni aytdingiz-a? 91-481-54-94. Gap yo'q. Nariga ham sizdan? Bu ham bizdan. Bo'ldi. Qardonlar, aka, bu sizdanmi? Bu ham sotiladi. Sotiladi. 48 soat ichida mashina sotib olish kerak. Narxi qancha, yili nechchi? 2001. Aha. Yili. Hop. Pulni 2200 ga bera olamiz. Berishingizmi? O'tib bermaysizmi? 2000 ga beramiz, deymiz. Bunaqa qulog'i eshitmagan. 1900 da, aka. Bo'lmaydimi? 2 ga beramiz. O'zidan shuni bank ham chiqaveradi. Chiqaveradi. Telefon nomeringiz? 93-443-35-36. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. 500 dollar plus bormi? Mana akalar. Yetmaganini bank qilib olsangiz bo'ladigan varianti. Xo'p. Oma, shunaqa bagajni olib qolmaysizmi axir? Bagaj ham 50 dollar. Nima? O'tkalar ham beramiz, bonus. Gap yo'q, akalar, mana shu raqamlar aytilgan raqamga aloqaga chiqinglar. Gazlari bor. Xo'p, 2001-yildagi. Navbatdagi damas birimiz mana. Necha aka buni yili? 99. Yaxshi. 99-gacha o'xshamaydimi? Kraskasichi? Boring, bir qator afjit bo'lgan, yengil. Afjit bo'lgan. Xo'p, mana akalar. Salonlarning holatlarini bitta ko'ring. 99-yil. Gap yo'q, gap yo'q. Haqiqatda. Mo'l qarang.
Bula, mana, mo oynani ko'tarib tushiradiganni jem ko'rib qolmasin, nima aytib qo'y. Bundan bag'i mashina olib ketib qolmasin-ki. Xo'p, akalar, sidinalarda polni yangi chexol bo'lgan. Stoyka torpedani oldigacha kujinni, poliga rezinkasi. Aha. Xo'p, mana. Arqa zapar, arqa sidinasi bormish qim? Ha, sidinalari bor. Temir metani va shubodan azimiz ortdan ko'rinishi gap yo'q. Aka motorda rasxot yo'q deb olmang. Rasxot yo'q. Rasxot yo'q. Qop quruq turibdi-yu. Qarami. 99-yilda Mazda. Aka muskorobkasi qanaqa? Hamma yo'q hozir. O'ta go'zal. Muqsam jinmi? Hamma yo'q jin. Narxichi? Narxini 26 ga yuboramiz 2600 ga. 2600 dollarga beriladi deyapti. Xo'p, 99-yil. Xo'p, naqd pul variant. Hamma yo'qqa chiqadi. Aka bir Matiz bolalarga barter bo'la oladi. Matiz bolalarga ham bo'la oladi. 1000 atrofida puli bo'lsa, qolganini bir 5-6 oyga variant qilib olamiz. Yo'q, yo'q. Keyingi bozor ham chiqasizlarmi, chiqasizlar? Har bozor chiqamiz. Bo'l, telefon nomeringiz 91 481 54 99. Raqamlariga aloqa qilinglar, buni qarangda, imkon qadar boy pulingiz bilan nasiya savdo, na pul ketaveradi deya. Labo ham bor. Labo ham bor, mana yo'q. Gap yo'q. Nechchi buni yili? 2016. Yehe, ana bo'lmasam akalar 2016 kakras. Shuncha labo qatoridan 2016 topolmagan edik. Damas qatorida 16 ham turibdi mana qardonlar. Endi bu Damasdan tayinlanganmi? Chala tug'ilgan. Yo'lda tug'ilgandingiz. Ha, gap yo'q, yashanglar. Akalar oldida gerbli labo. Xo'p, dokumentalni xudo xolisa bo'lgan. Tent bor ruxsati? Ruxsati bor. Ruxsatlari ham bor. Xo'p, va avtomobil salonlarini bitta ko'rib qo'yasizlar. 2016-yil ekan, yili zo'r. Sidinalarimiz, sastinalari ham yangi holatda. Ponni ko'jinli qilgan. Damas holatda 131 ming yurgan. Yo'q. Mana, akalar 131 ming halol probegida mash holatda labo bo'lib ketdi, deyapti. Xo'p, shundan tashqari ramalari mana akalar ko'rishlaringiz mumkin. To'tta nakshiro kuymish abalon gazi, benzinga yuradimi? Benzinga ham yuradi. Tent bor ruxsati ham bor. Naqdchi 5800 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqdga bankka kelishaveramiz. Naqdga bankka kelishaveramiz. Yo'l hamkor hamma bankdan chiqaradi. Aka, endi bundan bag'a mana sezon boshlanib qoldi. To'g'risi laboga ish tushayotgan odam ko'p bo'lyapti. Hatto ashi munis minib yurganlar ham sotib labo qolyapti. Sal kelishtirib beravering endi. 5800 beramiz. 5600 oxirgi tochkasi beramiz. Bir 2000 puli bo'lsa bank bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringiz 93lik 820 2048. Raqamlariga aloqa chiqinglar. Motor mos korobkalar zo'r aka. Ochilmagan. Mana des. Motor ochilmagan ham deyapti. Akalar, bu bortlar bor, original qo'yilganda, lekin endi ko'p bilan kengash o'z bilganingdan qolmadi edi. Bitta tunikani qilib olsangiz, ishga tayyorda mana.